Barchaga assalomu alaykum. Showtime promotionning birinchi press konferensiyasiga xush kelibsiz. Assalomu alaykum barchaga. Pop MMA promotionimizga, birinchi press konferensiyamizga xush kelibsizlar. Sizlarni ko'rib turganimizdan quvonchdamiz. Birinchi kartamizda barchamiz yaxshi tanigan mashhur bloger hamda sportchilar ishtirokida press konferensiya qilmoqdamiz. Tanishtiraman sizlarni. Tanishtirishni ham hojat yo'q. Sardor Gangster, TikToker. Vodiydan Azizxon UFC. Qo'lga e'tibor bermaymiz. Blogger, YouTuber Zuhriddin. Havaskor sportchi Ruslan. TikTok ijtimoiy tarmog'ini kuzatadiganlar yaxshi taniydigan TikToker Shoidxon. Arzum Agiranov. Havaskor sportchi, MMA jangchisi Melliyev Hamidulloh. TikToker Uyg'ur Mirzo. Press konferensiyamizni savollar bilan boshlaymiz. Birinchi savol TikToker Sardor Gangsterga bo'ladi. Sardor Gangster, bizni promotionimiz, bizni yangi turnirimiz haqida fikrlaringiz qanday va bu yerda kimlar bilan jang qilishni xohlagan bo'lardingiz? Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Bu turnirda ochilishidan juda ham xursandmiz, chunki internetda tili bilan yuradigan TikTokerlar, blogerlar ko'p. Mana bu mard maydon kelib, o'zini ko'rsatib, tilda emas, amalda ham qanaqa insonligini ko'rsatib qo'yadigan joyda bu. Rahmat. Bu yerga kelishimning asosiy maqsad ancha ko'pchilik biladi, ularni ismini ham tilga olishni xohlamayman. Ikkita inson bor. Ikkalasi ham shu turnirda qatnashish kerak edi. Bilmadim, qo'rqganidanmi? Afsuski, press konferensiya nima uchun? Hamma yuzma-yuz gaplashish uchun. Bu inson ismini aytishni istamagan yigitlar, o'sha Elyorbek va Sulton Muhammad degan yigitlar, ular bugun press konferensiyaga aytilgandi, jang qilish kerak edi, kelmadi. Ular haqida nima deysizlar? Xullas, shu ikkalasi kerak edi, chunki bittasi bilan 4 yildan beri o'rtamizda ziddiyatimiz bor. Bittasi bilan 2 yildan beri internetda juda ham ko'pchilik biladi. Juda ham haqoratli, endi bu yerda aytadigan so'zlar emas. Shunaqa so'zlar bilan anchadan beri haqorat qilib, xullas, ko'rish olmagan hech qiz. Hech qiz ko'rish olmagan, kelish kerak edi, kelmadi. Xullas, asosiy jangni menga bergansizlar, bu Showtime. Asosiy jangda kelganimdan maqsad xullas ikkalasi edi. Bu yerda men o'zimga raqib ko'rmayapman. Raqib ko'rmayapman deganimning sababi ikkalasi uchun kelganman. Bularni hammasini hurmat qilaman. TikTokda ko'p yuzma-yuz gaplashib ham narsa ham qilib turamiz. Asosiy jang bo'lishini qozog'istonlik Xanata bilan bo'lishini xohlayman. Agar shu bizni anonimizni ko'rsa, Xanataga vizib qilmoqchiman. Nasib bo'lsa, ikkinchi turnirda Xanata bilan asosiy kartada jang qilaman. Maqsadim shu. Nima edi? Xullas. Sardorbek, javob uchun kattakon rahmat. Endi O'zbekistondachi, O'zbekistonda kimni o'zingizga raqib deb bilasiz? Ya'ni ijtimoiy tarmoqda bilamiz, ijtimoiy tarmoq faqatgina TikTokdan iborat emas, faqat TikTok platformasi emas. YouTuberlar bor unda, Instagram, boshqa sohalarda, televideniya sohalarida o'ziga yarasha mashhur insonlar bor. Ulardan kimlar bilan jang qilishni xohlagan bo'lardingiz yoki kim bilan jang siz uchun qiziqroq? Bu savol chiroyli bo'ldi. Bu Showtime, to'g'rimi? Show bo'lishi kerak. Endi o'zimni katta pisan olmayman, kibirmas. O'zbekistonda yoki esingida TikTokda platformasida meni tengim yo'q. Men realni 2022 yil, 2023 yilda rekordini qo'yganman. 33 ming bir vaqtda o'zida primo jonli efirimda 33 ming tomoshabin bilan o'tirganman. Qachondir shu rekordni kimdir yangilasa, shu bilan interes bo'lishi mumkin. Ungacha menga interes yo'q. Videoni chiqarishdan oldin uni o'ylab chiqarish kerak-da. Любой blogger yoki TikToker, Instagram, любой bilan birga bir urushaman 100 kilodan 150 kilogacha bo'lgan. TikTok. Videoni ko'rdim.
TikTokerlar, blogerlarni hisoblasa son sanog'i yo'q. Men bilan urushdi, barchasi ham qovlaydi, chunki menda bor aktiv, menda bor narsa hech qaysida yo'q. Bo'lmagan bo'lmaydi ham. Qachonki reytingimni yangilasanglar, o'shanda o'ylab ko'rishim mumkin, bo'lmasa yo'q. Sizdan ko'plari ham, mana Sulton Muhammad masalan, odam soni bo'yicha. Odam soni bo'yicha 2000 2020 meni reytingimga hali chiqib ko'rmagansiz. Faqat odam soni bor. Reytingda hali men yurgan reytingda yurmagansiz. 25 ta odamga ham? Bitta odam bilan bo'lsa ham, ikkita to'la bo'lishi kerak. Gap pulda emas, gap insoniylikda. Insoniylikda gap jo'zki shartda emasmi? Xullas 33 ming rekord yangilasak, siz bilan ham o'ylab ko'rishimiz mumkin. Siz bilan shu paytgacha ziddiyatimiz bo'lmagan. Xullas netib o'yuvering, daragoy. A nimaga endi video chiqardingiz? Battle o'ynaymiz, o'z davrining eng zo'ri bo'lgan. Davay, aytayapman sizga. Xullas, reytingimni yangilang, rekordimni qo'ying. Videoda shuni qo'shimcha qilish kerak edi. Kim meni reytingimni bo'lsa, menga o'sha bilan urushaman deb. Menga xullas xanata muhim. Xanata agar ko'rayotgan bo'lsa, mana shu videoni albatta ko'radi. O, dinozavr deb bo'lasiz, ya vol, ya mirovoy chempion. Ke Showtime'da ikkinchi karta asosiy jang Xanata bilan bo'lishini xohlayman. Chunki urvinlarimiz bir-biriga to'g'ri keladi deb o'ylayman. U meni raqibim bo'lishi kerak. Rahmat. Bismillah. Mazza. Rahmat. Rahmat hammaga. Keyingi savolimiz TikTok platformasida Sardorni yaqin do'sti qolaversa juda ham ko'pchilik taniydigan, bizni O'zbekiston davlatida juda ham ko'p sportchilarga, xususan Mahmud Murodov, Nursulton Ro'ziboyev kabi sportchilar bilan jang qilish istagini bildirgan TikToker Azizxonga bo'ladi. Azizxon, assalomu alaykum. Menmi? Assalomu alaykum. Otamni ham esdan chiqarib qo'ydim so'zlardan keyin. Bu albatta hazil. Biz akalarimizni hammasini hurmat qilamiz. Mana Odilxon, Nursulton hammasini. O'sha gaplardan keyin mana aeroportda ushlashib olib, kecha zelonga surkashmoqchi bo'ldim menga. Zo'g'ra qochilib oldim. Vodiydan kelganmiz. Gapni urib-urib, sekin sig'ondik. Bu hazil ko'rib turgan bo'lsa, Nursulton hamma sportsmenni men hammasini men hurmat qilaman. Jonlari sog' bo'lsin. Biz sportsmenlar urush shart emas. U ko'rib turib qo'qqandan ham urib beradi. Trenovka shart emas-da. Chayib tiqilib 6 ta 4 ta babag'da olib kelib, urush solish bu urush bo'radi. Bizda trenovka muhim emas, Odilxon. Qo'qqanimizdan savimiz hammasini. Rahmat, rahmat javob uchun. Qo'lingizdagi jarohat haqida aytib berasiz, nima bo'ldi o'zi? Bu jarohat 3 ta qiz bilan urushdim bir o'zim. Bo'y qolganida 2 kun qo'lingiz sindi. Piyaraning zo'ri. Sen Vanga bilan yotgansan, sen bilasan. Ha, bo'ldi. Men bu yoqqa kulishga kelmaganman. Aha. Bu yerda Odilaga qarang, mana shu hamma zalda o'tirganlar, mana shu stolda o'tirganlar hammasi hurmati bor. Bu odamni hurmati yo'q. Men bu yoqqa kulishga kelmaganman. To'g'ri qilasiz. Birovi prezidentini men dada demaganman. To'ppa-to'g'ri. To'g'ri. Mani prezidenti. Mani prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Sen prezidenti Rossiyada. Men bu yoqqa kulishga kelmaganman. Putin dadam. Bo'ldi. Xo'pasamdi dada. Men birovi puliga. Meni dada. Birovi puliga. Men Turkiyaga boraman dadajon. Dadajon, menga sheruring dada. Birov puliga Dubaylarga borib uchmaganman. Og'zing sasiyapti, chayqab kel. Ertaga siz aktiv bo'lasiz, sizga osilib yuradi. Gap yo'q. Og'zing sasiyapti, bor cho'mil. Bu kechingda bir umr Dubayda ko'rmay o'tib ketsang kerak. Ardor aka, sizni hurmat qilaman. Mana shu bilan o'zim ringda gaplashaman. Bo'ldi, gap yo'q. Ko'p gapirgim kelmayapti. Ringda gaplashaman. Sen televizorda ko'rasan Dubayda. Rahmat, rahmat kattakon. Savollar uchun, jangga bo'layotgan qiziqish uchun avvalambor kattakon rahmat. Usmanov Combat Systems assotsiatsiyasi. Eslatib o'tamiz, hurmatli kuzatuvchilar, bizning Pop MMA promotionimizning asosi Usmanov Combat Systems sport turi.
Usmonov Combat Systems sporti bilan shug'ullaning va O'zbekiston jahon chempionatlariga chiqib, yuksak marralarni birgalikda qo'lga kiritamiz. Keyingi savolimiz Arzu Magiranovga. Arzu, aytdingiz, hozir 2 kun qolganda jang bo'ldi, qo'ling jarohat oldi, PR deb endi o'ziga ayon, misol uchun men ham ko'rdim, qo'llari ishgan holatda, qolaversa bu yerda tashkilotchilar bor, ushbu ligaga asos solgan insonlar bor, birgalikda qo'lini ko'rdik, haqiqatda jarohat olgan. Bu haqida nima deysiz? Bu haqiqatda PR deb o'ylaysizmi? Men PR deb o'ylayman. Endi men azizga savolim, nima bo'lgan qo'liga? Qo'limni tiqqanman. Yo'q. Qarangda, Odil aka, 2 kun bo'yiga qovatdi konferensiyaga. Ertasi kuni gruppaga kirsang, qo'lim sindi. Odilxon bunaqa atmasga bitta qo'l bilan urishaman. Meni baylab, menga invalid kerak emas. Menga sog'lom. Meni baylab qo'yinglar, uraman meni. Sog'lom odam kerak, invalidlar. Baylab qo'yinglar, uraman men buni. Bo'ldi. Gap yo'q. Og'zingni chayqas, sasi ham. Bo'ldi. Assalomu alaykum hammaga. Men ulug' legenda, ulug' chempion bo'laman, hamma taniydi. Men hozir o'tiribman, mehmonman bu yerda. Bularga azgina qiziqqan tomonim, bular juda bachkanalik qilishyapti-da. Oktagon haqiqiy chempionlar uchun bizadaki. Bachkanalik emas. Takansa urush bo'lsin, urush bo'lsin. Yoki bachkanalik bo'lsa ko'chada bo'lsin. Lubo joyda. Boshqa gapim yo'q mana. Lubo joyda bo'laveradi. Ulug'bek, fikringizga ozgina qo'shilmayman. Bu promotionning ochilishiga maqsad birinchi navbatda yoshlarni ko'tarish, yulduzlarni o'zimizdan chiqarish bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi navbatda o'sha TikTok, Instagram tarmog'ida bir-birini shaxsiy o'sha haqorat qilayotgan, har xil bir yomon so'zlar bilan ishlatayotganlar oktagonda mana shu yerda jang qilishini xohladik. Shu yerda hal bo'lishini istadik. Savolim Arzuga. Menimcha raqibingiz kelishini kutmagandingiz, bugun jarohat sabab kelmaydi deb o'ylagandingiz, to'g'rimi? Yo'q, kelaman dedi-yu. Kelaman dedi. Men o'sha yerga keldim. Bizdan qochiq inson chiqmagan. Bizdan qochiq inson chiqmagan. Biz kelamizmi, kelamiz. Shu. Qarang, agar mabodo bu PR bo'yotgan bo'lsa, endi 50 kelikda bu. Hozir qo'limni yechaman dedi gipsimni. Agar mabodo endi xudodan meni urib qo'ysa, ertaga efirlarda gapiradi, men Arzuni qo'limni yechib urdim deydi. Agar PR bo'yotgan, agar haqiqatdan bo'lgan bo'lsa-chu, mayli, gap yo'q, gap so'z. Bo'ldi. Qo'limni kelib sen ko'rish mumkin. Tushasizmi bugun? Bugun tushasiz. Bir qo'limda urushaman sen. Bo'ldi. Atmasga bo'lmaydimi? Atmasga. Bir qo'limda urushaman. Bo'ldi. Tamom. Keldi. Oyog'imni baylab qo'ysam uraman seni. Rahmat, rahmat. Eslatib o'tish kerak, ushbu jang bugungi kartada bo'lishi kerak edi, lekin bizni rahbariyat bilan kelishilgan holda Azizxon bu yerda jang qilish istagini bildirmoqda, lekin sport qonunchiliklarimiz qolaversa jarohat bilan hech qanaqa jang bo'lmaydi, to'g'ri tushunamiz. Endi barchalarga shuni ma'lum qilish kerakki, ikkita jangchini jangi keyingi kartga qoldirildi. Shuning uchun ikkita sportchini o'rtaga face to face-ga taklif qilamiz. Только без удара. Оля, bo'ldi, o'zimiz bosib olamiz. Ikkinchi kartga jang tashkil qilib beramiz. O'zingizlarni bosinglar. Stop, stop, bo'ldi, ortiqcha gapni yig'ishtiramiz. Hammasi oktagonda, maydonda hal bo'ladi. Bizi vaqtimiz chegaralangan. Keyingi savolimiz bloger Zuhriddinga. Zuhriddin, assalomu alaykum, xush kelibsiz. O'zingizni tanishtirsangiz, sizni taniydigan va tanimaydiganlar mavjud. Bu jangdan nimalar kutyapsiz va o'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumot bersangiz. Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar, sog'ligingizlar yaxshimi? Yaxshi. Men YouTube'dan bloger
o'sha fohishalar ovini olganman, qator-tor Chilonzorni tozalab tashlaganman, mashinaqa ishlarni qilganman, har xil yaxshi ishlarni qilib yuraman. Men bu bo'yga keladigan bo'lsak, tak, men hammalarni hurmat qilaman, ko'rganman hammalarni, ism familiyalarni bilmasam ham, lekin taniyman. Yana bitta gap aytib qo'yay, lekin Liboylar bilan siz bilan ham tushib qo'yaveraman, eslashdimi agar. Shu mani gapim. Liboy bilan tushaman, farqi yo'q. Una qaramang, aka, seriozni. Tushib qo'yaveraman. Может yutarman, может yutkizaman, sizga aytaman, aka. Qo'qlaganingiz, siz. Liboy, farqi yo'q. Liboy bilan tushaman. Farqi yo'q. U jang bitta mushni udar hal qilib qo'yadi, kerak bo'lsa, u hali emas. Assalomu alaykum hammaga. Va alaykum salom. Vizipin men qabul qilaman, o'shasam. Aka, siz yarisizmi o'zi, aka? Yo, mayli, serioz, aka, davay. Bo'lton. Siz mana qa lekinchi to'satdan urib qolmaysizmi, ish qilib, festdan ses qiladigan bo'lsa. Unaq qilmang lekin, seriozmi? Bo'lsa takoy, stoyka turishamiz. Stop, uzr, bir daqiqa. Hozir bu ikkita sportchi ham bizning qonunchiliklarimiz, showtime qonunchiliklariga asosan jarimaga tortiladi. Birinchi zarba berish yoki bir qattiq haqorat qilish, bu yoq zarba bergan bo'lsa, bu yoq lishni so'kinishdan, unaqa holatlardan yiroqmiz. Bu havaskor sportchi. Bu inson Zuhriddin esa chista blogger, youtuber. Shunga qaramasdan sportchimizni Vizifini qabullamoqda. Bu sport, yutish, yutqizish barchasi mehnatga bog'liq. Yutish, yutqizish hammasi Allohdan. Demak, siz ham jangga tayyorsiz. Hamidullo, nima uchun sportchi bo'la turib, o'zingiz bares bo'la turib, nima uchun blogger bilan jang qilishni xohladingiz? Nima uchun Vizifini qabul qildingiz? Sochi yoqmadi. Aka, lekin soch tagida men turibman-da, siz buni tushunish qilmayapsiz, lekin bor, aka, seriozmi? Soch tagidagi odamga qaramadim, sochga qarab qabul qildim. Mayli, sochim bilan urishasiz bo'lmasam, aka, men sochimni qo'yib yuboraman. Zuhriddin Hamidullo havaskor jangchi hisoblanadi. Siz tayyormisiz jang qilishga? Yo, конечно. Men birat hurmat qilaman, men atak urishib qo'yaveraman. U nechivo? Men aytdim-ku, hech kimga xusumatim yo'q, lekin urishib qo'yaveraman. Unday bo'lsa, demak, ikki taraf ham jangga o'zaro rozi. Face to face ga taklif qilamiz. Stonni ko'taring, ishton. Uniligini. Sir, eskunda tug'ilgan. Nega bu bo'lar ayronlar? Omalay bitta gapim bor. Uka, ashi bolani qattiqroq uring, iltimos. Shu urganda borib, bir umr siz ko'rsa ko'ynalikdan oqib yuboring, ikki qat xotinga o'xshab. Uyg'ur. Qo'yib top ketamiz, xudo xolasa seni. Havaskor sportchi, demak, Ruslanga navbatni beramiz. O'zingizni tanishtiring va maqsadlaringiz haqida aytib bering. Avvalambor assalomu alaykum. Mani ismim Ruslan. Men Buxoro viloyati Romitan tumanidan kelganman. O'sh sapernagim Uyg'ur aka ekan. Uyg'ur aka bilan gaplashib oldik. Men samimiy inson ekanlar. Menga yoqib qoldilar. Nima deymiz endi boyga? Bu yo'lga qanday qilib kirib qoldingiz? Bu yo'lga o'rtog'im Aslon Shoh taklif berib qoldi. Show time'ga keldik mana endi birinchisi va agar ikkinchi show time o'tkazsalaringiz, keyingi show time'ga Odilxondan shu narsani iltimos qilib so'rardim. Bir yaxshiroq bayes o'zim qatori bir o'zim yoshimdagi, o'zimni vesimdagi bayes bersa, men sizlarga va Odilxon promotion nimasiga yaxshi jang ko'rsatib nima deydi, ishonchni oqlaymizda. Demak, bu so'zlardan kelib chiqsak, Uyg'ur hozir sizga mos raqib emas. Endi birinchisi, mayli, nima deymiz, Uyg'ur aka, hurmat qilaman aka, yoshlari katta. Men yoshim 20-da, akamni hurmat qilaman. Endi bu yo'g'a oktagon, bilasiz, endi birinchi jang, bu yo'g'iga
Men aytdim ki, Odilxon ikkinchi show time o'tkarsa bir yaxshiroq sapernik berib, o'zimizga mos bir yoshimga, vesimga mos bersa, nasib bo'lsa, ishonch oqlaymiz. Shu fikrlarga demak, o'zingizni izohingizni qoldirsangiz. Bu bola bilan meni ko'nglim bitta joydan chiqibdi. Bu bola bilan biz bitta joyda yashaymiz ekan. Men o'zim Anjarlikman, Buxoroda yashayman 15 yildan beri. Bu menga raqib 5 ta berdi Odilxon, hammasi atkaz berdi. Iloji bo'lsa menga mana so'zanaylarni beringlar. Bu bayes bola, bu bayesda. Meni 2 ta 3 ta bolam bor. Men ko'chada shu tirikchilikda yurgan odam. Bular ham vidushi, men ham vidushi. Uni o'rniga menga mana so'zanaylarni bersanglar, hozir mana shu yerda urishaman. Men yerda turib olib, alay, anaqa, manaqa u. Ey, men 1 minut. Mana turib olib, alay. Sen noto'g'ri mush otding bu bolaga. Aqling bo'lsa urishaman, oyoq qo'lim bor. Desti va qilmaydi. Sen TikTokda ham qilmagansan, bu yerda ham qilmaysan. Bu bir. Keyin sen Urvin tanlayapsan, Sardor. Elyor, Sulton, pul. Men Elyor bilan ko'rishmaganman realni. Bitta tovoqda osh ham yemaganman, ularni tanimayman ham, TikTokda tanimayman. Xolasang, ular ashu vodiyni bolasi, vidushi. Men urushib boraman. Men tayyorman. Hozir shuni ringga yig'asan, urushaman. Tirikchilikdagi odam. Rahmat. Oktagonni yig'. Uyg'ur. Men tayyor. Uyg'ur. Rahmat. Ey uyg'ur. Men tayyor. Ey uyg'ur. Ya gotov. Rahmat, Kattakon, stop. Ya gotov. Rahmat, Kattakon, fikrlar uchun, savollar uchun. Xorazolarni bixini urib oladi. Ey uyg'ur. Sezdingmi, seni bepulga ham hech kim urmaygan. Bepulga? Tushundingmi? Bu sochni ko'ryapsanmi? Akalar mana. Ko'ryapsizlarmi? Uyg'ur Zizuka, nomerading. Nomeradingmi? Aqling esa chiq. Meni bular urgani ichi og'riydi-da. Sen ur. Sen ur. Sen bepulga ham urmaymiz seni, bepulga ham. Senlarni aqling yetmaydi men bilan to'g'ri kelishga, ro'para kelishamaysan. Stop, bo'ldi, rahmat, rahmat. Bulgan universiteti, zamonaviy ta'lim va sharqona tarbiya uyg'unligi. Kibr, kibr Odilxon bir minut. Kibr Allohga xos. Kibrlanma, aktiv, urving. Xudo beraman desa bundan battar kuchlisini beradi. Tas urish. Nimaga kelding 10 kun oldin shoyat qildi? Hammasiga mehnat. Shoyatxonni vizi bilan hammasiga mehnat, hammasiga mehnat. Mehnat qilsin. Senga o'xshab bular to'ylat kelmaydi. Men urushmayman demadim. Mehnat qilsin, erishsin, yangilasin o'rsaman. Meni sog'amapti, meni sog'amapti. Hammasi mehnat. Bitta senga nima? Mehnat. Shoyatxonga sen vizib tashading, qabul qilding, 10 kun oldin bu bo'y bo'lish kerak edi. Sen bilib turib kelib, hozir sen atkaz beryapsan. Aqling yetmayapti. Oh, aqlim yetmasligida emas. Shoyatxon bilan 3 yildan beri tanishman. O'rtamizda sen meni o'tmagan. Men ana ikkalasi uchun kelganman. Men yolg'izman, lagambardor emasman. Men ikkalasi uchun kelganman. Men yolg'izman, lagambardor emasman. Aqling yetganing chiqmaydi. O'rning yo'q seni. Ko'p gapirib. Assalomu alaykum hammaga. Mani ismim Shoyatxon. Bu gapim Sardorga anisterga. Biz 3 yildan beri tanishmiz Sardor bilan. Shu kungacha oramizdan samma bir-birimizni so'kib, hatto yomon gapirmaganmiz, hurmatda. Lekin video chiqardi. Vesh TikTokga blogerlarga vizib tashadi. U mayli, keyin men video chiqardim, Matvet. Undan keyin o'zidan so'radim, nima qilamiz? Desam, bo'ldi, jang bo'ladi, dedi. Shuni o'sha paytda, yo'q, urushmayman. Sizni aktivist menikidan bo'lmagan gap. Desa bo'ldi edi, to'g'rimi? Bu showtime. Showtime'da asosiy jangi munosib insonlar bilan bo'lishini xohlayman, xolos. Netvoy urmang. Foydasi yo'q. Bir minit o'y bolalar. Men mana bu tirnoqcha qilgan munosib jang bo'lsin. Ko'rib turibsiz. Munosib. Asosiy jang munosib bo'lsin. Bitta odam gapiradi, bitta odam. O'tiray o'rningga. O'rningni bilan o'rning yo'q. Men sportsmen emas. Bularni bir tilik qovuy uraman. Chiq. Chiq aqling. Bos. Stop, rahmat. Bir tilik qovuy. Rahmat kattakon hammaga. Hozir bir savol bo'ldi. Bu yerda hozir o'tirganlar bu taraf alohida, bu taraf alohida komanda degan narsa yo'q. Hozir biz organizatorlar bilan vis, bo'y qolaversa aktiv haqida suhbat ketganda endi ikki tarafda ham jon bor. Misol uchun kimdir 9 ni bu tarafidan ko'rib turib 9 desa, 6 sonini u tarafidan ko'rib 6 soni deydi. Bu tarafni ham tushunish kerak. Balki o'sha aktiv taraflarmi, o'zimmi aktivim bilan teng odam bilan jang qilishni istagan bo'lardim deydi. Bu taraf esa kuching zo'r bo'ladigan bo'lsa, jangga chiqishing kerak deb. O'sha gaplarda barchasi hal bo'lishi uchun shu yerda suhbatlashib turibmiz. Men endi kelgandan keyin maqsad urushib kelish kerak. 1000 km yo'l bosib kelyapmiz-da bu yerga. O'zimizdan o'zimiz xorazab ketgani kelganimiz yo'q. Endi mo bolalardan bittasini bering, urushay bular atkaz olsa. Sizni raqibingiz bor-ku? Bola urushmayman deyapti hozir. Meni urib qo'yadi u bola. Qattiq uradi u meni.
Voy maşatım deb yürmeyin bir umr. Qolinglar, jo'ra aka, sizlarni aldimasiz. To'g'risida misol, ona bola to'g'ri aytdi. Bu bayeslarning joyi dedi-yu. Bu bola tanlasa bo'ladi. Men bayesman, sen video uchsan yaramaysan deb. E, birodar, siz bayqaraysiz, bir tomon bo'ling, libo urush kerak, deng, libo urushmayman. Buni uramayman, buni uraman, ana buni uraman. Nima u oqda u? Hurmatli Garri Potter, men videoshilar bilan deyapman. Voy, voy, voy. Topib gapirdingiz aka, Garri Potter. Ruslan, hozir siz menimcha jang qilmoqchi emassiz, to'g'rimi? Nima uchun? O'zi ham Buxorodan kelganmiz, uzoqqa jang qilish uchun. Yo'q, bu aynan bo'lmaganlar shu yerga kelib bilib oldik mana raqibimiz kimligini. Agar Uyg'ur aka jang qilamiz desa farqi o'sha yerimizga. Aynan Uyg'ur akangiz bilan jang qilmoqchi emassiz. Boshqa raqib bo'lsa, g'arazlik niyatim yo'q, shu yerga kelib men raqibim bildim. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, hozir Shoyitxonni ham raqibi jangdan chiqyapti. Ko'ylarni janglarni tashkil qilib bersak-chi. Shoyitxon bilan bo'lar. Agar rozi bo'lsanglar. Men ustida roziman. Amerikada ham o'yinmayman. Kelinglar face to face qilamiz bo'lsa. To'lka bez udar. Qanaqa zarba berilmaydi. Demak, bu kartamizda Ruslan Bek bilan birgalikda Uyg'ur Mirzo jang qilishadi. Bu press konferensiyagacha bo'lgan janggacha, press konferensiyagacha bo'lgan jarayonda kechirasizlar, ikki taraf ham rozilik berishgan, bir-biriga qo'yilgan chiroyli, balki samimiy, balki qo'pol qilib aytganda paxta kabi gaplar o'z o'rnida ortda qoladi degan umiddamiz. Keyingi jangimizga demak Shoyitxon hamda Uyg'ur Mirzo jang qilish ehtimoli bor. Rahmat. Assalomu alaykum avvalambor barchalarga. Men Odilxon akam bilan o'zimni vesimga to'g'ri keladigan, men urvini ham to'g'ri keladigan deb bezib qilganman. Ko'pchilik Lil Xuramov deb yozibdi. Lil Xuramov bilan mana shu oktagonga chiqib yig'lataman shu bolani menga qo'yib berasiz. Krasavchi. Malades. Rahmat kattakon. Ozg'inmanda. Sizdan og'ir bo'lsa-chi? Lil Xuramov to'g'ri keladi deyshti. Sizdan og'ir bo'lsa. Og'ir bo'lsa ham Lil Xuramov bilan qo'yib berasiz. Men urushaman, yig'laydi o'sha oktagonda o'sha. Rahmat. Hurmatli kuzatuvchilar, Showtime promotionning birinchi press konferensiyasini yakunlaymiz. Hammaga rahmat. Bu yog'i nima bo'lar ekan? Hammasini oktagonda, ya'ni jangda ko'ramiz. Salomat bo'linglar.